Mana buni qaranglar. Aka, man boshlab beray. Mana bittasini olib ko'rsatay obunachilarimga. Buni qarang. Bismillah. Mana buni ko'rsataman, hay. Tushundinglar, qanaqa uzildi go'sht? Buni qarang. Mana bu tovuq hay alohida tema. Ming bor uzr, просто ko'rsatay dedim. Kelinglar, bu safar mana shu joyga kelinglar. Maza qilasizlar. Buni qarang, sokini. Yoqimli ishtaha. Qani bitta yeb ko'ringchi. Ha, bu kishi kesadilar hali. Qani? 1 2. Vo, qanaqa ekan? Davlen. Qani? Siz kesgan-ku. Mazza. Tavsiya qilaman. Xullas kelinglar. Bizaga esa yoqimli ishtaha.